Dinimizda yetim bolaga qilingan yaxshi munosabat ko'plab savoblar keltirish haqida aytiladi. Agar yetim bolani o'z farzandi sifatida asrab olmoqchi bo'lsa, uning qonun qoidalari qanday bo'ladi? Bolaning o'ziga bu haqida aytish shartmi yoki yo'q? Shuningdek, ota-ona va asrab olingan bola o'rtasidagi munosabatlar qanday bo'lishi lozimligi haqida shayx janoblari ma'lumot berib o'tsalar. Bu savol juda ko'p takrorlanadigan savollardan. Ko'pchilik oilalar farzandni asrab olgandan keyin maslahat qilishga o'tishadi. Chunki avval bilishmagan, keyin ba'zi bir so'zlarni aytganu tafsilotlarini aniq bilishmaydi. Ba'zi birlar, demak, farzand asrab olishdan oldin bu masalani shar'iy jihatdan o'rganishga harakat qiladilar. Nima bo'lganda ham xalqning ichida mana shu savolga qiziqish katta. Bilishga urinayotgan kishilar ko'p. Bizning dinimiz ta'limotlarida qarovsiz qolgan farzandlarni asrab olish, yetimparvarlik qilish, ularni yuvib, tarab, boqib, tarbiyalab, yetuk bir insonlar bo'lib yetishishi uchun yordam berish juda ham ulkan savobli ishlardan hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom va ana va kafilul yatim hakaza deb ko'rsatkich va o'rta barmoqlarini juftlab ko'rsatganlar. Ya'ni men va yetimga kafil bo'lgan kishilar jannatda xuddi mondoq turamiz deb, ya'ni birga turamiz deb aytganlar. Shuning uchun yetimparvarlik, qarovsiz qolgan yosh bolalarni boqib, tarbiyalab o'stirish juda ko'p hadislarda targ'ib qilingan. Bu nihoyatda ulkan savob kasb qilishga sabab bo'ladigan xayriya ishlaridan hisoblanadi. Endi farzand asrab olishdagi tushuncha hozirgi kunda bizda boshqalarda ham shu bo'lgan. Bir farzandni olib, u farzand kichkina, go'dak, hech narsani bilmaydi. Hujjatlarida bu mening farzandim degan ma'noni aks ettirish uchun o'sha tarbiyaga olayotgan shaxs er xotin o'zlarining nomiga o'tkazadilar va ularni mening o'g'lim, mening qizim degan da'vo bilan boqib, o'stirib, katta qilib, o'sha vaqtlarda ham, demak, ota-ona farzand, o'g'il, qiz ma'nolarida harakatda bo'ladilar. Xo'p, mana shu ma'nolarda, demak, shar'iy nuqtai nazardan juda muhim bir holatlar bor. Avvalo, yetim bolani asrab olishda, birovni bolasini tarbiyaga olishda nasli nasabi aniq bo'lsin degan ma'no ikki tarafdan qaraladi. Ya'ni nasli nasabi aniq bo'lsa juda yaxshi, o'sha nasli nasabiga bolani nisbat berish kerak. Birovni bolasini maniki deyishga shariatda ruxsat yo'q. Bola palonchiniki, otasi palonchi, onasi pistonchi, lekin biz boqib tarbiyalaganmiz. Ma'nosi bo'lishi mumkin. Lekin nasli nasabini bilib turib, ularni inkor qilib, bolaga eslatmasdan, aholiga ham qarindoshlarga yoki qo'ni-qo'shnilarga ham bildirmasdan bu meni bolam deb aytish shariatda mutlaqo mumkin emas. Xo'p, nasli nasabi aniq bo'lmasa ham boqib tarbiyalab katta qilsa savobini olaveradi, lekin uni ham meni bolam deyishlariga ruxsat yo'q. Undan keyin o'sha asrab olish ma'nosida ularni tarbiya qilish uchun olinayotgan farzandlarni qarindoshlardan olish yoki begonalardan olishni farqi yo'q. Muhimi ana shu bolani, demak, meniki demasdan kimniki ekanligini aniq aytib tarbiyalab borsa, inshaalloh savoblarga erishaveradi. Xo'p, endi nima uchun asrab olgan farzandni, boqib katta qilayotgan farzandni o'ziniki deyishga ruxsat yo'q? Chunki bu yolg'on. Agar boshqa birovni farzandini olib meniki deb boqib katta qilib, bu mening farzandim desa, nasl nasab
aralash quralash bo'lib ketadi. Bu esa insoniyatni halokatga olib boradigan omillardan biridir. Oila, nikoh, shunga o'xshash ilohiy hukmlardan sodir bo'ladigan asosiy maqsad ham insoniyatni nasl-nasabini halol, pok, to'g'ri ravishda saqlab qolish ekanligini yaxshi bilishimiz kerak. Undan keyin bir begona kishining farzandini maniki deb atasa, u katta bo'lgandan keyin balog'atga yetgandan so'ng o'g'il bo'lsin, qiz bo'lsin, nomahramga aylanadi. Nomahramga aylanishi qandoq? Demak, bola katta bo'lsa ayolga, o'zini boqqan ayoliga nomahram bo'ladi. Qiz katta bo'lsa, o'zini boqqan erkakka, oilaning otasiga nomahram bo'ladi. Agar oilada yana boshqa bolalar ham xudo berib bo'lgan bo'lsa, ular ham sirtdan aka-uka desa ham katta bo'lganda baribir ikkisi begona kishilar. Undan so'ng meros masalasi chiqadi. Shunga o'xshash juda ko'p nozik halol poklikni saqlashga xilof bo'ladigan holatlar yuzaga chiqib qoladi. Ana shu e'tibordan Islom shariatida farzand aslab olganga o'z demak nisbatini berish, bu maniki deb da'vo qilishni demak ruxsat bermaslik joriy qilingan. Bu ma'noda nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Yana o'sha farzand boqayotganda, farzand asrayotganda nozik bir masala bor. Buni ham ko'pchilik bilib qo'yishi lozim masalalardan. O'sha asrab olayotgan tarafdagi ayol kishi suti bo'lsa, asrab olinayotgan bolani emizib qo'ysa, bola u ayoldan bir marta emgan bo'lsa ham qorniga suti kirsa, demak emizuklik o'g'il yoki qiz ota va ona bo'lishib qoladi. Bu haligi mutlaqo emizmagandan juda ham qulay bir holat hisoblanadi. O'zining emizuklik farzandiga aylanadi, nomahramlik masalalarini yo'qoladi. Bu ma'noda muomala qilinadigan xatti-harakatlar anchagina yengillashadi. Mana shu ma'nolarni biz tushunishimiz kerak. Yana qaytarib aytamiz. Qarovsiz qolgan bolalarni, yetim bolalarni, kam ta'minlanib farzandni tarbiyalashda qiyin holga tushib qolgan oilalarga yordam tariqasida qaramog'iga olib, boqib, katta qilib, voyaga yetkazib tarbiyalash juda ham ulug' ish, savobli ish, qilinishi lozim bo'lgan ish. Lekin bunda haligi yolg'ondan o'zining bolasi bo'lmagan farzandni meni bolam, o'g'lim, qizim deyish mutlaqo mumkin emas. Bunga nihoyatda ahamiyat berish kerak.